Bu o'smirlar Taliban hukumati ostida yashamagan va hech ham ko'rmagan. Bular Afg'oniston yangi avlodi hisoblanadi. Ulardan Taliban kelishini qanchalik qabul qila olishlari mumkin deb so'ralgan. Change kulli de Afg'oniston omada. Afg'onistonda o'zgarishlar yuz bergan. Biz bu olg'a siljishlarni ijobiy deb baholaymiz. Taliban fikri ham o'zgargan bo'lishi mumkin. Bir narsa albattaki bir holatda qolmaydi. Qizlar futboli to'xtatilmaydi deb umid qilaman. Bu qizlarning butun hayoti Afg'onistondagi urushlarda o'tgan. Endi ular hech qachon ko'rmagan tinchlikni intiqlik bilan kutishmoqdalar. Lekin bu umidlar tashvishlar bilan birga. Taliban qaytishidan qo'rquvdamiz. Ular qizlarni ta'limdan mahrum qilmasligi kerak. Islomda ayollar ta'lim olishi farz, ammo biz yana ham qo'rquvdamiz. Taliban hokimiyati davrida amri bil ma'ruf kuchlari bu shaxsning buyrug'i asosida televizorlarni sindirib, qo'llarida kebal bilan ko'chama-ko'cha yurib, o'z qonunlarini tatbiq qilganlar. Taliban hokimiyatining amri bil ma'ruf vaziri 15 yildan buyon Kobulda yashaydi. Uning oila a'zolari oliygohlarda ta'sil olib, Kobulning boshqa yashovchilaridek bu yerdagi yangi hayot imkoniyatlaridan foydalanib kelmoqda. Mavlaviy Qalamuddin toliblar oldingilardek qattiq qo'l siyosatini amalga oshirmaydi deb ta'kidlaydi. Bu islomiy amorat gapi emas va xalq esa bu yerda yanada islomiy amorat vaqtidagi tuzum keladi deb tashvish qilmasliklari lozim. Shahardan chekka qishloqlarga qarab yo'l tutishingiz bilan ommaviy xizmatlarning kamayib borishi va ayniqsa ayollarning jamiyat orasida kamroq ko'rinishiga guvoh bo'lasiz. Bu farqlar ko'proq o'tgan 17 yilda yuzaga kelgan. Qishloqlar shaharlarda amalga oshirilgan inkishof ishlaridan unchalik ko'p bahramand bo'lmagan. Ota va farzandga tinchlik borasida qaror olish sodda va oson masaladir. Tinchlik Afg'oniston xalqi uchun asosiy ehtiyojdir. Qanday bo'lsa ham vatanda sulh kelishini istaymiz. Madaniy jamoatchilik ayollar huquqi va inson haqlari borasida ayrim shartlarni ilgari surgan. Urush sharoitidan chiqqan holda albatta bu masalalarga e'tibor beriladi. Afg'onistonda tinchlikni ta'minlash uchun sa'y-u harakatlar kuchaytirilgan. Bu harakatlar esa sulhga erishish uchun har qachongidan ko'proq umidlarni afg'onistonliklar orasida yaratgan.